Oyoqdagi shish bu bir nechta kasalliklarning natijasida kelib chiqadigan simptom hisoblanadi. Bunda bemorlardan so'ralganda oyog'ingizda shish bormi deganimda bemorlar qanday bilsam bo'ladi, men bilmayman yoki qanday aniqlasa bo'ladi degan javobni eshitaman. Bunda bemorlar oddiy kiyib yurgan naski, ya'ni paypoqlarni yechganda oyoqda shu naski paypoqning izi qoladi. Yoki barmoq bilan oyoqqa bosganda o'sha oyoqda barmoqning izi qoladi. Kiyib yurgan oyoq kiyimlari oyoqqa sig'may qoladi. Bu oyoqdagi shish belgilari hisoblanadi. Bunda yurak qon tomir kasalliklarida, buyrakning kasalliklarida, oyoqning periferik qon tomirlari zararlanganda, ya'ni varikoz kasalliklarida va gormonal o'zgarishlar, qandli diabet kasalliklarida oyoqda shish kuzatiladi. Agar sizda yoki yaqinlaringizda shu holat kuzatilayotgan bo'lsa, pastda murojaat uchun nomerlarimizni qoldiramiz, bizlar bilan bog'laning. Podpisatsiya tugmasini bosing va videoni yaqinlaringizga jo'natib qo'ying.